assalomu alaykum azizlar assalomu alaykum o'zbekiston ahli siz bilan orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari ilhomjon olimjonovich qosimov shunchalik bir darajaga yetildiki hozirgi paytda shu elektr energiyasi masalasida endi to'g'risi gap chiqmasdan turgandim pandemiyani bir anaqasi shu covid o'n sababi sudtka beramiz degandik boshqa qilamiz degandik endi ular tomonidan bir har xil ishlar qilindi har xil harakatlar bo'ldi endi uh, nima deydi man bir paytlar bo'lgandir bir paytlar bo'lgandir bir nima evaziga boshqa qilish evaziga shu ilhomni o'chirish harakati bo'lgan boshqa qilgan o'zi o'chmasa ham uh, boshqalar orqali bir xatlarni yozib boshqalar orqali bir tuhmatlarni qilib provokatsiyalarni qilib ilhomni o'chirishga harakatlar bo'lgandir hozir unaqa davr emas chunki man to'g'risi gap mana hozir alohida toshkentliklarga salom demoqchiman ajoyib ketdinglar chuyli nima deydi shu portalda ham boshqada ham shu grafigini ko'rganimizda balandda turadi toshkentni ahli haq huquqini talab qilishda boshqa qilishda qoyil qolaman mana hozir ham elektr sohasida ham bir ajoyib ketish qilishyapti o'zgarishlar zo'r talab qilyapti haq huquqini endi bugun yana bir kimdir chiqdi shu aholini orasidan yana bir koronavirus chiqdida yana qizil hudud yana kuchaydi boshqa bo'ldi lekin xalq xursandman man nimadan e, xursandman shu qandaydir foydam tekkanidan shuni ortidan bir foydam tegib xalq xursand bo'gan bo'lsa shu o'zini bir haq huquqini talab qila bilsa shundan xursandman kim undan qanaqa manfaatdor bo'ladi boshqa qiladi o'zini ishi endi bitta narsa borda ilhom endi iltimos qilishdi ovozingni endi o'chir yoki ana shu postingni olib tashla yoki bu masalani qaytib ko'tarmagin manuncha anaqa bo'ladi manaqa va'da bo'ladi sanga boshqa bo'ladi deganlar endi de. man misol uchun uni ham oilasi borda bola chaqasi bor haqiqiy mazzani qilib ketganlar u yoqda turib buyurtma beradi buyurtma beradida bor anaqa qil deydi yoki haligi buyurtmani hal qilaman deydi u bechorani shunaqa qilsam bo'ladi endi man nima deydi odamlarga ziyon keltirishni xohlamayman man nimani xohlayman man odamlarni o'ziga haqiqatda yetkazilgan zararni qoplanib qo'yilishini xohlayapman xolos man bu yoqda bir, bir kishini qamalishi yo boshqasi emas zarari keltirib qo'ydinglarmi bilmagan paytda yedinglarmi boshqa qildinglarmi endi joyiga to'g'irlab qo'yinglar degan maqsadda man shu elektr energiyasi masalasida mavzuni ko'tardim haqiqatdan ham o'sha noqonuniyligi talabga javob bermasligi odamlarnikida ko'p hisoblayotganligi boshqasini mana isbotlab ham qo'yildi mutaxassislar tomonidan yaxshi man elektr energiyani tushunmasman boshqa qiladi endi tushunmagan bo'lganda уже tushunmaydigan narsasini ham tushunib oladi chunki hammasini inson qiladigan ishda bu inson bajaradigan ish endi o'sha şey, rahbarlar rahbarchalar manga bitta ikkitasi kesota qilib yozganlar boshqa qilganlar endi o'ylab ko'ringlar u jo'natgan odaminglarni misol uchun man haligi aytilganku шесть sekund degan gap borku shunaqa qilib turib misol uchun manda bir iploslik bo'ladigan bo'lsa man aytaman akalar yoki ukalar yoki palonchi tashkilot mana ikki varali qog'oz sizlarga manga ozir palonchi mancha pul taklif qilyapti deb uni qamattirivuborishim mumkin edi to'g'rimi yo'q manda unaqa narsa yo'q bu haligi yozib berish bir endi keyin nima deydi uni oilasi borda uni ham oilasi bor bola chaqasi bor ko'rinish turnushidan endi men hozir undan o'sha holatda bo'pti qilaman deb turib qildimman u bechara qamalib ketadi-da. tavsiya qildi yo buni og'zini o'chirmoqchi yana buni orqasidan kimdirli qo'lga tushishi mumkin yoki o'sha nochorligidan o'sha narsani qilishi mumkin Men tushunayotganlar tushunib yetadi buni to'g'ri o'ziga yetib boradi chunki kuzatib boradida u mani ko'mmadim sababi man ertaga shu mavzuni ko'targan odam qanchadir nimanidir evaziga man agar bundan ovozimni o'chirib qayta kurashmaydigan bo'ladigan bo'lsam ertaga mani kuzatgan xalq bor bu oldingi o'sha chiqargan videolarim youtubeda telegram kanallarida boshqa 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 joylarda hamma joyda aylanib hatto o'sha idoralararo aylanishni boshladi bu o'sha videorolik şey, video roligimdagi video haligi elektr hisoblagich to'g'risidagi mavzu yo noto'g'rimi to'g'ri endi qanaqa qilib bo'lmasan ilhomni ovozini o'chirilsa bunga jim turadi yo'q mani ovozim o'chgani bilan buni xalq bilib bo'ldiku nima qilasizlar yana bir harakat qilib sizlar manatshuninglarda mani ovozimni o'chirmoqchi bo'lganlar bir narsani tushiringlar sizlar muammoni hal qilinglar buni orqasini yopish bu ovozni o'chirish bilan emas muammo borku chiqdi muammo shuni hal qilish kerak endi bu ketishda işte, agar jim turilaversa boshqa qilinaversa qay ketadi endi mana shu narsaga yana hozir jahlim chiqqaniga chiqarmasdan turgandim bu oldingi video edi ancha oldingi video edi endi hozir mana shu murojaatni ham chiqaraman qo'yaman mana ko'rasizlar nimaga chiqaryapman mana shu to'g'risi gap hozir pandemiya davrida o'sha covid o'n to'qqiz rosa kuchaygan payti koronavirus hozir hamma joyda o'sha kuchli bo'lib harakatda bo'lib turibdi endi shuni ortida xalqqa kim yordam beryapti bilib turibsizlar hammanglar ko'rib turibsizlar tadbirkorlar tadbirkorlar yordam beryapti ayrim tadbirkorlar o'sha payti ishlab turgan paytdagi elektr energiyasini puli misol uchun o'shanda ikki yuz ming to'lagan bo'lsa hozir ham ikki yuz ming yoki o'sha paytda yigirma million to'lagan bo'lsa oyiga hozir ham yigirma million to'layapti u ishlatmasa ham nima uchun hamma anaqa uni hisobiga o'tib qo'yilgan o'sha tadbirkor hisobiga bo'lyaptida ular grafikni chiqarib berishadi şey bo'ldi mana shundoq qilindi mana bundoq qilindi deb bu narsa ham yaqqol endi masalan buni masalan emas aniq fakt bilan hozir mutaxassisimizni bu to'g'risidagi gapini eshitasizlar ancha oldingi videoda yana qaytarib aytyapman nimaga ko'tarmayapti endi toshkentda odamlar o'zini bildi sizlarga salom hammaga o'sha toshkentdagi o'zini huquqini talab qilyapti boshqa hududdagilara uxlayapti manimcha chunki ulardan mangahali video kelgani yo'q ulardan gap kelgani yo'q murojaat kelgani yo'q lekin toshkentliklar malades chunki asosan ularni hududida bo'lganda o'zi haqiqatdan ham o'sha yx o'n sakkiz o'lchagicha haligi aldaydigan javob bermaydigan o'lchagich ularda o'rnatilgan toshkentda o'rnatilgan shuning uchun u yerda ularni aybini ochish yaxshiroq bo'lyapti agar hozir covid o'n to'qqiz deb man aniq bilaman o'sha elektr ta'minoti qani o'shani hammasini bir ko'tarib ko'taraverishardi yaxshi odamlar bor endi o'zimizdagilar ham ba'zilar o'sha rahmat aytyapti boshqa qilyapti allohga shukur endi shunchalik qilib yaratib qo'ygan ekan gapirib bularni aybini ochib qilayotgan kirdikorlarni qilib qancha pullarni yeb yevorgani boshqasini anisini ko'rsa bo'ladi endi mana bu hozirgi videomiz aynan unda narigi shethikl mayli u yoqda turib tursin uni harakati bo'lyapti ishi bo'lyapti joylarda mana jadal alishtirilayotgan joylar ham bo'lyapti jadal o'sha nima deydi nuqsonlar sekin asta to'g'irlanyapti молодцы endi mana elektr energiyasida shu tadbirkorlarimiz masalasidagi holatni mutaxassisimizni o'zidan eshitasiz kuzatib boring elektr energiyasini yana bitta chiroyli bir bomba videosi bo'ladi hali xudo xohlasa elektr energiya ta'minoti o'zinglarni bir anaqa qilib olinglar himoya qilishga emas anavi qilgan xatolaringlarni joyiga qaytaringlar odamlarga o'sha kompensatsiya tariqasida oldindan to'lagan qilasizlarmi qayta hisob kitob qilasizlarmi prezidentimizni so'zlarini ham eshitasiz oxirida marhamat videoni kuzating siz bilan ilhomjon alimjonovich qosimov bo'ldi assalomu alaykum ilhom aka man bitta narsaga hayron bo'ldim mana qancha tekshirishlar o'tkazildi qancha ko'rsatma xatlar berildi lekin tartiblar amalga oshirilmagan lekin siz ommaviy axborot vositalari orqali chiqish qilganingizda shu narsalarni yopish uchun juda judayam katta harakatlar bo'lyapti man bitta narsaga amin bo'ldimki ba'zi bir rahbar xodimlar Uh, ishni tartibga solish emas faqat ommaviy axborot vositalaridan chiqayotgan ma'lumotlarni yopish uchun harakat qilishayotgan ekan shundoq bo'lsada xursandmiz mana o'sha uh, paytda qildira olmagan ishlarimiz mana уже hozir tartibga solinyapti sekin sekin qilishyapti mana o'zi ommaviy уже hisoblaschlari sxemasini to'g'irlash bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti uni ko'rib turimiz o'zimiz shundoq bo'lsada yana bitta iltimos qilib qolardim sizdan ilhomjon aka bitta masalada yana uh, yoritsangiz bu uh, iste'molchilarimiz as, asosiy tadbirkorlarimizga juda katta foyda bo'lardi bu narsamiz vazirlar mahkamasini yigirma ikkinchi qarori bir yuz o'ttiz beshinchi bandida bitta narsa ko'rsatilgan edi agar iste'molchilar bu yerdagi iste'molchilarga tegishli reaktiv quvvati yetarlicha kompensatsiya qilmaydigan bo'lsa tarmoqdan ortiqcha tok oqish boshlanadi ya'ni o'sha si iste'molchi kompensatsiya qilmaganidan elektr tarmoqlarga zarar yetkazadi bu ya'ni poterani oshirishga olib keladi buni o'rnini qoplash uchun qarorda belgilangan qayta hisob kitob amalga oshirilishi kerak faqat ushbu uh, qayta hisob metodikasi uh, bu qarorga kirgizilmagan bu o'n sakkiz oltmish uh, to'rtinchi nizom adlyadan ro'yxatdan o'tgan o'sha nizomda ko'rsatilgan qanaqa tartibda hisob kitob amalga oshirilishi kerak uh, bu bo'yicha man hududiy tarmoqlar aksar jamiyatini boshqaruv raisiga ikkita xat chiqartirgan edik uh, ya'ni elektro hisob dasturida mana uh, shu belgilangan metodika bo'yicha hisob kitob amalga oshirilsin deb ular shu vaqtgacha to'g'irlashmadi ushbu elektr hisob dasturini bu noto'g'ri hisoblashni hisobidan ba'zi bir o'sha tadbirkorlarimizdan hisob kitobda ko'plab mablag'lar noqonuniy undirayotgani ma'lum bo'ldi biza bitta hudud kesimida tekshirish şey, o'tkazganimizda aniqlandiki bir ming uch yuz yetmish bitta iste'molchi kesimida ikki milliard sakkiz yuz to'qson million ko'p mablag'lar undirilgani aniqlandi ya'niki tadbirkorlarimizga shuncha o zarar keldi prezidentimiz aytyaptilar kimda kim agar tadbirkorlikka to'sqinlik qiladigan bo'lsa bu mani siyosatimga to'sqinlik shundoq bo'lsada haligacha bular elektron hisob dasturini o'zgartirgani yo'q o'shaning uchun ilhomjon aka sizdan iltimos qilardim shu narsalarda ham yoritsangiz agar elektron hisob dasturiga to'g'ri o'zgartirish kirgizadigan bo'lsa u oldin elektron hisob dasturida logika da, da. yani, bilan hisoblanardi hisoblashardi ya'niki aniq sifralar belgilanmagan o'sha bitta tablita tablisaga asoslanib turib hisob kitob amalga oshirilardi Uh, bu o'n sakkiz mm oltmish -hmm. to'rtinchi nizomda aniq ko'rsatilgan qanaqa hisob kitob qilish tartibi bu chiqqaniga mana hozir ikki yildan oshdi o'zgartirish kirigan ikki yildan beri mana haligacha to'g'irlanmagan man bitta narsaga uh, sal hayron bo'lib turibmanda hududiy tarmoq saylov jamiyati boshqaruv raisi tizimni yaxshi haligi o'zlashtirmaganini oqibatida uh, ularni qo'l ostiga ba'zi bir rahbar xodimlar xohlagan ishini qilyapti masalan agar siz hozir rahbar xodim bo'ladigan bo'lsangiz men siz qol ostigizgi ischi bo'ladigan bo'lsam men siz tushumasligingizni biladigan bo'lsam xohlagan ishni qilaman siz baribir bilmaysiz o'shanig uchun iltimos qilardim bu narsalarni ham sekin sekin tartibga solishga yordam bering bu orqasidan ko'plab tadbirkorliklar, tadbirkorlarimiz sizga minnatdorchilik bildirardi shu qatorda men ham shu paytda qildiraolmagan ishlarimiz mana siz yordamingizda ancha tartibga kelyapti bundan buyog'iga o'sha xalqimizga iste'molchilarimizga qo'ldan kelgancha yordam beraveramiz rahmat kattakon biz iqtisodiyotimizni yanada erkinlashtirish tadbirkorlarga keng yo'l ochib berish siyosatini bundan keyin ham qat'iy davom ettiramiz hal qiluvchi ahamiyatga ega bu sohani har tomonlama qo'llab quvvatlash uning oldida paydo bo'ladigan to'siqlarni butunlay olib tashlash masalasi davlat rahbari sifatida mening doimiy e'tiborim va nazoratimda bo'ladi yana bir bor ta'kidlamoqchiman tadbirkor yo'liga to'siq bo'lishni davlat siyosatiga xiyonat deb qabul qilamiz bundan keyin bitta narsani bilinglar mana shu hamma qabul qilayotgan masalalarimiz bu tadbirkorlarga juda katta yo'l ochib berish juda ko'p tadbirkorlarni shu vaqtgacha o'zimiz qiynadi qonunlarimiz qiynadi muhit qiynadi bizdagi hozirgi bizni ota bobomizdan qolgan bizni umuman o'zbekistonda bo'lgan boyligi hozirgi xalqimizni yashash darajasiga hech to'g'ri kelmaydi agar biz haqiqatda o'zbekistonda bo'lgan boyliklarni hozirgi mana shu fanimizni rivojlantirib farzandlarimizni tarbiya qilib tadbirkorlarga yo'l ochib berib man bejiz aytmayapman yana takror tadbirkor bizni ertaga boqadi mana shuni hamma bilishi kerak kattami kichikmi qanaqa lavozimdan qat'iy nazar yana, yana takror aytaman tadbirkor yo'liga to'siq bo'lish davlat siyosatiga xiyonat yana o'nta qaror farmon qabul qilamiz nimaga endi шелковый put deb gapiradi samarqand buxorolarda <laughs> bizni otalarimiz qanday qanday tadbirkorlik bilan qaysi yo'llar bilan borib savdo sotiq qilganini hamma biladiku hamma uni nima qilgan davlat qo'llab quvvatlagan o'sha yerda hukmdorlar qo'llab quvvat tuyalar bergan hamma sharoit lashkarlarni bergan hamma imkoniyatni yaratgan bizdaki nima hamma bechora tadbirkorga oyog'iga kishan shuning uchun nima uchun man buni kuyunib gapiryapman iqtisodiyotimizni barqaror <laughs> qilishimiz hozirgi qo'ygan rejalarimiz mana biz bu yil birinchi qadam qo'ydik bu konvertatsiya u birinchi qadam endi juda ko'p ishlar qilishimiz kerak xohlagan odam xohlagan davlatdan xohlagan tadbirkor mana nechta davlatga borib <laughs> taklif qilyapti u keladi ertaga ular <laughs> ertaga u aeroportda <laughs> bir <laughs> kechirasiz katta narsa o'tirib san kimsan deb o'tirsa qonunni bilmasa darrov samolyotga o'tib qaytib ketadi bu qanaqa davlat ekan deydi nima uchun man o'zim aeroportga boryapman nima uchun aeroport rahbarlarini o'zgartiryapman yerdan boshlanadi ostonadan boshlanadi hamma noinsoflik tadbirkorga ostona ochiq bo'lib halol bo'lsa agar tadbirkorlarga biz hammamiz ko'mak bersak natijamiz mutlaqo boshqa bo'ladi bunga munosib ham tadbirkorlar bor ham xalqimiz shunga moyin bizni qonimizda bu narsa bor endi mana mana prezidentimiz ham nima deyaptilar tadbirkorlar uchun tadbirkorlar uchun qilingan harakatlar lekin tadbirkor yo'liga tu'g'anoq bo'lish uni noto'g'ri anaqalar hisobida talon toroj qilish ham gunoh yoki bir haligi prezidentga davlatga bo'lgan xiyonatligini aytib turibdilar energiya ta'minoti bir o'zinglarni mundoq uyoq buyog'iglani qaraveringlar shaqillaydigan vaqtinglar kelib qoldi xudo xohlasa bunga ham hozir vaqt ajratamiz qilamiz albatta shug'ullanamiz e'tibor uchun rahmat hammangizga barchangizga siz bilan orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari ilhomjon imjonovich qosimov bo'ldi ovora bo'lmang stavkani ko'taraman ham demang odam ham jo'natmang boshqa ham qilmang bu o'sha şey, yopiqligicha yopiq qozonligicha qolsin man unaqa uchun xalqimni sotib yoki xalqimni manfaatdan oyoq osti qilinayotgan manfaatdan foydalanadigan inson emasman adashasiz boshqa adresga tushdingiz sog' bo'ling salomatl bo'ling sizga yetib bordi o'zbekiston xalqi birgamiz elektr energiyasidan bo'lgan nohaqliklar uchun birga kurashamiz xohlaynglar kurashinglar xohlanglar yo'q lekin ilhom o'sha yo'lda rahmat